Assalomu alaykum, bu yoqamiz Vodiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda chiqarmoqchi bo'lgan narsamiz mana. Tomoshalab ko'rayotganlar, bizni kuzatib borayotganlar biladi. Biz yangi usulda chuvalchaklarda ajratishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni ikkita reaktorning o'rtasiga yo'lakchaga ko'mib tashladik. Bu degani nima degani? Bu O'zbekistonda hali bo'lmagan. Bu birinchi marta bu usul qo'llayapmiz biz. Qarang, mana bunda 50 kvadrat. Bu 50 kvadratlı bir reaktor. Bunisi yana bitta 50 kvadrat. Bu yerda 100 kvadrat joyda chuvalchang bor. Endi hisoblab ko'ringlar. Bu o'rtada 2 metr emas, 1.7 mish. Bunda 40 kvadrat maydonga go'ng tashadik. Yuqoridagilar. Endi hisoblandi. 100 kvadrat joyda chuvalchang. Hammanikida zichlik zo'r degan bo'lsa, biznikida 100 kvadrat maydondagi chuvalchang 40 kvadrat joyga hozircha to'plandi. Nimadaki yangi ozuqaga. Bunaqa zichlik hali O'zbekistonda hech kimda yo'q. Ishonmasangiz, o'zlaring ko'ringlar. Mana ko'rinmaychi, sovunachilar. Mana. Bu qaytadan ochib ko'rsangiz, farqi yo'q. Tagida yo'q ekan, tepasida bor ekan degan narsa emas bu. Hamma joyda bir xil, tagida yo'q, tepasida yo'q. Mana. Mana. Bunaqa zichlikda bilmadim. Men hali shu 2 yil, 3 yildan beri shug'ullanayotgan bo'lsak, biror marta bunaqa zichlikdagi chuvalchangni ko'rmadim. Nimagaki 100 kvadrat joydagi chuvalchangni 40 kvadrat joyga to'plab qo'yam, u hech qayda bo'lmagan. 2 barobar zichlik, hammanikidan 2 barobar zichligi ko'p degani bu. Mana. Narxlarni ham ko'rsatib. Hamma joyida voyaga yetgan katta chuvalchang. Endi o'zlar hisoblab ko'ringlar. 1 kvadrat joyda 25 mingta o'rtacha 25 mingta chuvalchang bo'lsa, hozir biznikida 50 mingtadan oshib ketgan hisobda. Mana buni ko'rinda, mana buni. Aziz obunachilar. Qayerda ko'rmasangiz, zichlik o'ta dahshat darajada. Endi mana. Aziz obunachilar, kimdir qiziqayotgan bo'lsa, shu soha bilan shug'ullanishga xotirjam bo'linglar. Ko'p miqdordagi joydan olindi. Bonuslar nima aytib qo'ying? Bonuslar 10 kvadrat olganga 1 kvadrat podarkasi bor. Bonus nasi endi sovg'a sifatida beramiz. Bizneslar yanada oldinga yurish maqsadida 5 kvadrat olganga 200 kg biogomus beramiz. Nimagaki bizdan chuvalchang olgandan keyin o'zlarini biogomuslar yetishguncha atrofdagilarga, qo'ni-qo'shnilar, o'sha territoriyadagilarga 200 kg biogomusda tajriba qilib ko'rsatib, YouTube'da yoki Telegram'da o'zlarini sahifalarini ochib, xotirjam reklama qilish uchun tajriba sifatida gullarda, daraxtlarda, o'simliklarda qanday voya kelsa, o'sha holatda tajriba qilib, atrofdagilarga ko'rsatishlari mumkin, o'zlarini tanitishlari mumkin. Shuni hisobga olib, 200 kg biogomus sovg'amiz bor. Aziz obunachilar, shoshilinglar, qiziqayotgan bo'lsa-da, qiziqayotganda shoshilsin, nimagaki 100 kvadrat joydagi chuvalchang 40 kvadrat joyga to'plandi hozir. Bu o'ta dahshat degani. Nimagaki 2 barobar zichlik, ko'p zichlik. Shoshilinglar. Like bosib obuna bo'lishni unutmang, biz bilan videomiz sohasidagi eng so'nggi yangiliklar bizda bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmang. Yashang.